Salom o'rtoqlar, sizlar bilan Abzor Time. Bugungi seriyamizda 2000-yildan boshlab O'zbekistonda ishlab chiqarish boshlagan Matiz to'g'risida gaplashamiz. Matiz Best to'g'risida gaplashamiz. Shuna 2000-yildan Tico'ni o'rniga ishlab chiqarila boshladi. Tico'ga o'rinbosar bo'ldi. O'zavtosanoatdagi eng O'zbekistonni aholisiga foydali mashinalardan bittasi deb hisoblasak bo'ladi. Chunki bilasizlar, hozirgacha ancha-muncha oilalarni qora qozonini qaynatadigan mashinalardan bittasi hisoblanadi. Bu bittasi o'zi, ikkinchisi Damas bo'ladi. Usti ko'rinishiga keladigan bo'lsak, dizayneri italyanits bo'lgan buni. Bu dizayni mashinaning o'zi starali, tegi starali mashina. Nimaga starali? O'zingizlar bilasizlar, minilar bor, mini kuperlar bor, ko'rinishidan mini kuperlarga o'xshab ketadi. Italyanlarni bilasizlar, dumaloq faralarni ishqibozlari, dumaloq minilarni bilasizlar, mana Fiatlar ham misolchun, mana o'zimizning Jigulilar ham oldin Fiat bo'lgan. O'sha italyanski dizaynda chiqqan, ularda ham dumaloq fari, haligacha o'sha minilar hozirgacha chiqadi, ular ham dumaloq farida. Ularni fishkasi desa ham bo'ladi, bunda ham shu narsa qo'llangan, bakovoylar ham mana dumaloq, mashina o'shaning uchun starali. Ya'ni rassomlari aql bilan chizilgan mashina. O'shaning uchun haligacha starali mashina, haligacha ko'chalarimizda misol mehnatkash, kirakashlarimizga juda yoqimtoy mashina desa ham bo'ladi. O'zbekni yoqimtoy mashinasi. Haligacha mana yuribdi mashinalar. Bu mashinamiz 2014-yil mashina. Hech qati misol radnoy turibdi hamma narsasi. Mashina haligacha xizmat qilyapti. 2014-yil olingan bo'lsa, mana hozir 2021-yil tiq etmasdan xizmat qilyapti egasiga. Mashinamiz 100 ming yurgan. 100 mingning ichida 100 ming ichida deyarli hech narsa almashmagan, shu xadavoylarni vaqtida qilib turadi. Shu balon almashtirib turadi, moyini vaqtida almashtiradi. Joni haqiqatda baqvat temirdan, temir bo'lgandan keyin temirdan bo'ladi, joni baqvat. Boshqa mashinalarga solishtiradigan bo'lsak, ancha joni baqvat mashina. O'shaning uchun ham bizaga, o'zbeklarga mos mashina. Haligacha mana xizmat qilib, ancha-muncha odamni qora qozonini qaynatishga yordam berayotgan mashinalardan bittasi. Mashinani saloniga o'tamiz. Mashinani saloni ham ko'rayotganingizdek, anaqa tarpetkalari priyatni ishlangan. Mana bu tepasidagi cho'kkan joylari ham qanaqadir o'ziga tortadigan, ana shakli, tarpetkaning shakli noyob. Qizu shakli, misol uchun men o'zimga qanaqadir nostalgiya deydimi? Shunaqa nostalgiya hissiyotini uyg'otadi, chunki o'zim ham Matiz haydaganman, 3-tali Matizim ham bo'lgan, 5-tali ham bo'lgan. O'shanga qanaqadir o'zimga yoqadi Matizni tarpetkasi, obshivkalari. Endi to'g'ri, men bu plastiklari sal arzon plastiku, qattiq plastiku. Endi byudjetli mashina, bundan yumshog'ini kutmaganmiz ham. Приятный anaqasi ko'rinishlari, tuzilishlari juda ham приятный. Mana ruli ham yoqimli ishlangan. Deflektorlari chiroyli, qulay, katta-katta deflektorlari. Keyin kontsenerlari zo'r ishlaydi, pechkasi qishda zo'r ishlaydi. Ana Nexia'larga nisbatan. O'tirishga qulay, sidinasini aytmasa, sidinasi sal kichkinaroq, lekin qulaylik tarafi ham bor. Keyin o'tirganda mashina qanaqadir qulay, ustidan mashina kichkina-ku, lekin o'tirganingizda keng tuyuladi-da. Mana misol uchun mana bo'yim 1.83,
Hozir tizzam tarpetkigacha ancha bordi. Sidene bu hali ortaga surilmagan. Endi hozir surib ko'ramiz ortaga. Sal oldiroqda ekan. Endi shu turishida hozir sideneni orqaga surdik. Shu turishida orqaga o'tirib ko'ramiz. Voy. Ana orqaga o'tirdi-ku, lekin sideni tiraldi-ku oyog'imga, lekin o'tirdim. Agar Nexia'da oldiga o'tirib, sideneni orqaga surib, o'zimga qulay qilib o'tirib, orqasiga o'tirmoqchi bo'lsam, o'tira olmayman, oyog'imni ham tiqa olmayman, chunki Nexia'ni bilasizlar, orqasi tor. Buniki mashina kichkina bo'lishiga qaramasdan, orqasiga ham sig'sa bo'ladi bemalol. Odam sig'ib bemalol o'tirsa bo'ladi. Masalan, pataloglar ham baland. Xullas, sig'ib ketsa bo'ladi. Sal torroq, lekin komfortni o'tirsa bo'ladi. Amallasa bo'ladi. Shu. Bu mashinamizda hozir topovi komplektatsiyada emas, lekin shunda ham orqalarimizda mana konteynerimizda yo'q, lekin orqa steklopodyomniklarimizni nima deydi? Elektronni. Mana qulab qoldi. Endi bagaj ochib ko'ramiz. Bagajimizni ko'rsanglar bo'ladi, mana mashina rabochiy, o'shanga kerakli buyumlarni solib qo'yilgan, mana aptechka, aptechkadan instrumentlar, anta sumka, xullas. Bagaj ham qoniqarli. Masalan, qayerdadir topoga chiqsa ham, nimalarnidir yuklab, masalan, yopgandan keyin mana mana polkasi ham tushadi pastga, polkaga ham narsa qo'yib ketsa bo'ladi, bemalol. Xullas bagaj ham bor. Endi mashinaning bitta kapotini ko'ramiz. Bu bilgan bo'lsanglar kerak, Brest 4 silindrli, 3 tali emas, 4 tali. Kapotini bundoq qarasanglar o'zi yetadi. Qo'l izlari yo'q. Buni sababi mashina faqat moy almashtirishga kirganda kapot ochiladi. Keyin ana nima yudirmaysan deb so'raganimda egasi o'sha mana bu datchiklar har xil ana predoxranitellar borku, o'shanga surishdan qo'rqaman dedi. O'shanga uncha-munchaga yudirmayman dedi. Faqat o'sha moy almashtirishga kirganda qarab qo'yaman dedi. O'sha ortiqcha ustani qo'li tegmaydi mashinaga. Kaprizli mashina emas aytganimizda deysh, ko'rayotgan bo'lsanglar. Faqat moy almashtirish uchun kapot ochiladi. Xullas. O'shaning uchun ham mashinani kapot, podkapotga sal qirroq. Endi bitta test drive qilib ko'ramiz mashinani. Mash parkovkani o'zida. Siz u yoqqa o'tirasiz. Siz u yoqqa o'tirasiz. Siz u yoqqa o'tirasiz. Bismillah. Test drive ko'ramiz. Ana. Mashinamizda 0.8 litr obyomi, adashmasam. Obyomi kichkina bo'lgani bilan mashinani kuzupi kichkina yengilligini hisobiga juda ham manevrli mashina. Mashinaning gabariti ham kichkina, ko'ti yo'q. O'shanga shahar ichida yo'q, tezkor mashina hisoblanadi. Matiz bilan shu Sparkli juda tezkor mashina desa ham bo'ladi. Litraj obyomi kam, ot kuchi kam bo'lgani bilan o'sha aytganimizdek vesini hisobiga shustri mashina. Razgoni kelsa, razgoni kitobida 17 yozilgan, 17 sekund 100 gacha. Lekin mashina probkalarda, mana shahar ichida hozir tirbandliklar ko'p.
pik paytlarda yuruban bo'lmaydi, shunaqa paytlarda qutqarib ketadi. Mashinani shu gabarit hisobiga ancha qutqarib ketadi. Matiz bizada bilsanglar Toshkentda bizada o'zi O'zbekistonda klublari ham ko'p. Matiz best klub bor, Matiz klublar bor. Keyin ishqbozlari ham yoshlar ko'p qiziqadiganlar juda ham ko'p. O'zi Matiz o'zi tuningga juda ham mos keladigan mashinalardan bittasi hisoblanadi. O'zim ham ko'rganman, turbo qo'yilgan Matizlar ham bor. Lasetti 1.8 motorini qo'ygan Matizlar ham bor, 1.6 Nexia'ning motorini qo'yganlar bor, o'zim ko'rganman. Keyin o'sha katta-katta diskalarni ham tiqib olishadi, 17 razmerdagi, 16 razmerdagi diskalarni ham tiqib olishadi, arkalari kichkina bilsanglar, shotga shusha diskalarni ham tiqib olishadi orasiga. Har xil obveslar qo'yib olishadi, spoilerlar qo'yib olishadi. Shu tuningga padavatsa qiladigan mashinalardan bittasi hisoblanadi Matiz ham. Keyin ana tarpetga keyin boshqa tan kelamiz. Mana bularni ko'ryapsizlarmi? Bu misol uchun hozir Gentralada 2021-yilda ham Gentralada mana shunaqa narsa chiqyapti, lekin Matizga, mana mana shu Matizga yarashgan narsa mana shu bo'ladi. Mana misol, mana bu narsalar Matizga yarashgan. Matizni o'zini radnoy mashinada turish kerak bo'lgan narsa mashinada turibdi mana hozir. Lekin hozir 2021-yilda Gentralarda ham shu narsa chiqyapti. Endi u Gentralarga uyat bu narsa, lekin Matizga mana o'zidek qolibdi tushgan mana shu rodinka bo'ladi-ku, ana tug'ma holi bo'ladi-yu, qizlarni, misol bolalarni ana o'ziga yarashadigan narsasi bo'ladi-yu, mana shu Matizga mana shu ruchkalar yarashgan, shu rodinka bo'lib yarashgan narsa. Uni magnitofonlari ham o'zini zavodskoy magnitofonlari, keyin o'sha deflektor bo'yotganimizdek juda chiroyli tushgan deflektor Matizga, keyin juda ham qulay ishlatish buni, o'sha konteynerlarda ham, pechkalarda ham vaqti zo'r ishlaydi. Tablolari chiroyli, misol ruli ham o'ziga mos tushgan. Chiroyli. Saloni juda ham chiroyli mashinani. O'rtoqlar, Matizga obzorimiz tugadi. Videoyimizni yoqqan bo'lsa like bosinglar, kommentariyada fikringizni qoldiringlar, hammasini o'qiymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.